Xabaringlar bor, kechadan boshlab 500 minglik aksiyamiz boshlandi, lekin bu aksiyani ichida 3 ta отдельно aksiya yashirinayotganidan xabaringlar yo'q. Lekin videoni oxirigacha ham ko'rsanglar, men sizlarga to'liq ma'lumot beraman. Qani, ketdik. Birinchisi, 200 ming so'm berasizlar. Xohlasanglar Nike, xohlasanglar Adidas kopta olasizlar. Qo'shimchasiga shu yerda ko'rayotganingiz 90 ming so'mlik yengil kalta Cityni formasi bo'ladimi? Barsani, Realni, xohlasanglar сборный, o'zinglarni razmeringlarni tanlab olasizlar. Yo'q, menga yengi uzuni kerak desanglar, xohlasanglar Real, xohlasanglar Barsa, qaysi biri 100 minglik forma bo'lsa, komplekt qilib ikkalasini 200 ming so'mga olsanglar bo'ladi. Endi ikkinchi aksiyani tushuntiraman. Qani, ketdik. Endi yana 200 ming so'm berasizlar. Shu yerda ko'rib turgan sariq клюшка ni bittasini shundoq qo'shib olasizlar. Xohlasanglar 400 ming so'mga aksiyani shu yerda to'xtatib, bemalol sotib olsanglar bo'ladi. Lekin sizlarning qo'lingizda yana 100 ming qoldi. Keyingi bonuslarni ko'rsataman. Qani, ketdik. Mana shu yerda ko'rib turganinglar Nike, Adidas xohlagan shetkanglarning bittasini olasizlar. Bu hali hammasi emas. Mana bu getirlardan o'zingizlarga to'g'ri keladigan bittasini xohlaganinglarni tanlab olsanglar bo'ladi. Misol uchun, mana shu ko'k getirini oldim. Qani, davom etamiz. Sariq клюшка lar uchun bitta ryukzak qo'shib olasizlar. Lekin bu hali hammasi emas. Bu yerda 6 ta 7-chisini olamiz. Qani, ketdik. Aksiya uchun отдельно suydichlar ajratib qo'yganmiz. Shulardan bittasini shundoq qo'shib olsanglar, 7 narsa bo'ladi. Endi eshitinglar, xohlasanglar aksiyani отдельно 200 ming, 400 ming qolsanglar bo'ladi. Xohlasanglar 500 mingga 7 narsa olsanglar, sizlar juda katta manfaatli bo'ladi. Shoshilinglar, hozircha sariq клюшка larning razmeri 27 dan 45 gacha. Formani razmeri 16 dan 2XL gacha. Bu degani 4 yosh boladan o qorin boylargacha bu aksiyamiz действовать qiladi. Elite Sportda bundan ko'proq kutinglar. Bitta like qo'yish esdan chiqmasin. Hammaga rahmat.